Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Alaykum assalom. Hujjatlaringizni taqdim qiling, svetofor qizil chirog'idan harakatlanib keldingiz. Aka, ochildik bojalari bo'laman, aka. Yaxshi. Ha, yozyapsizmi, aka? Albatta. Ochildik bojalari bo'laman deyapti. Nima qilay? Qonun hamma uchun barobar. Aka, hozir telefon qilib beraman, aka. Assalomu alaykum, boja, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bolalaringizdan bittalari yozishyapti-da bizni. Ha, manmi? Bobur shoh ko'chada. Lavash Center to'g'risida turib. Ha, bo'ldi, shekilli. Hozir kesilma. Barmog'ingizni bosib yuboring, tortishmang. Boja, shu yerda ekansiz-ku. Boja, Assalomu alaykum. Salom, yaxshimisiz? Uydagilar hamma tuzuk. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Xodimingiz yozman desam, yozib yuboryapti. Abdurahmon, yozib qo'ydingmi? Yozdim. Abdurahmon, birov so'ramaysan mendan. O'zi bitta bojam bor. Endi xafa bo'lib qolmaysiz endi, boja. Yozib qo'yibdi-da bu. Mayli, chiqsi yo'q, boja. Hali bu bilan o'zim gaplashaman, o'zim shug'ullanaman bu bilan. Men yozman dedim sizga. Uydagilarni so'rab qo'ying, boja. Sog' bo'ling. Yaxshi boring, boja. O'rtoq boshliq, to'g'risi men bilganim yo'q-da. Abdurahmonni boblading. Boblading. Yo'q. O'zi ketib qolishi bojam. Yo'q. Bundan keyin keladi-ku. Yana 2-3 jarimani qo'shib, o'zini jarimaga tiqib. Bo'ldi. Boblading. Boja, boja.